Iye, nimaga tolga ilinib qoldim, ey, ey. Uy, degani emas, to'rt. Erta tongdan quyosh chiqyapti, tashqariga chiqamiz. Va qo'shni uyi bu. Yana buncha kambag'al emasman, o'tirishga joycham bor, ozgina pulcham bor, televizorcham bor va chiroqcha bor. Va mana bunaqada bor. Zo'r taraflari. Gilamcha ham bor yotib olgan. Vau! Biz buni mana bu yerga qo'yamiz. Erta tongdan kun boshlandi. Biz har doimgidek tilanchilik qilamiz. Pul beringlar, pul beringlar, pul beringlar, iltimos, pul beringlar. Pul beringlar, pul beringlar, pul. Pul beringlar. Ey, pul berasizlar, bro. Biz senga ikkovimiz kecha ikkita berganmiz, endi bizdan so'rama yana. Ha, mayli. Ular ham, bugungi kungi odamlar ham g'alati bo'lib ketgan, vijdonsiz. Ikkita zumrad bering. Meni pulim yo'q-da, senga ajratib qo'ygan. Ha, endi bu ham bahona qilaveradi-da. Boshqa житель lardan so'rab ko'rishimiz kerak. Shuncha paytdan beri yurib, atigi 8 dona zumrad to'pladim. Demak, uyga kirish vaqti bo'ldi. 8 dona zumrad to'pladik. Bu kechagida ikkita ko'p. Yetardi basham. Endi bo'lsa tekingina televizor ko'rib o'tiramiz. Qutqaring, pul topolmayapman. Pul mana o'tirg'ich yerga. Ana yoqamiz. Futbol bo'lyapti, futbol, futbol. O'zbekiston o'ynayaptimikan? O'zbekiston ketyapti va tishtaga ketadi va gol! Gol, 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 gol. Gol, gol. Lekin bu ofsayd ekan. Ha, ustimdan kulyapsanmi? Ustimdan, ustimdan kulyapsanmi? Ustimdan, ustimdan kulyapsanmi? Yaramas. Yaramas, ustimdan kulyapti. Ha, bu televizor ham endida. Qani, hech kim kulmayapti, yo'q, hech kim kulmayapti. Bu yerda hech kim yo'qmi? Va sekingina sandiqni ochamiz. U aslaha qilich olma. O'g'irlaymiz. Men hazillashdim deb. Yo'q, hazillashdim emas, men o'g'irlamadim deyman. Uf, ana u boshida uyida u. Uno, ana uno. Uno, uno, boy eshitildi. Va biz endi mana bu yerda narsa o'g'irlaymiz. Bu yerda nimani yo'q. O palas bor ekan, palas. Palas. Hech kim ko'rmadi. Yana hech kim ko'rmadi. Bu sekingina nimadir o'g'irlaymiz. Bir dona lavlak o'g'irladik, hech kim ko'rmasin. Va bitta bug'doy yo'q. O'g'rilik yaxshi emas. Bir nechta o'g'irlik qilsam bo'ldi. U mana bu yerda axlat to'planib qolibdi. Qani axlatni olib ko'raylikchi. Vau, axlatlarni har xil narsalarni axlat. Mana buni ham almashtirish kerak-da. Mayli. Mana buni qayerga qo'ysak? Mana bu yerga qo'yamiz. Maza qilib mana bu yerda o'tirib bunday qilish uchun. Mana axlat to'planib qolibdi. Qani axlatdan nimanidir ajratib olish mumkinmikan? Qani. Vau, ozgina shakar ajratib oldim. Shakar, shakar bo'lsa ham shakar. Shakar, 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 shakar ajratib oldim men axlatdan kirib bo'lsa ham. Mana bu yerda hech narsa yo'q. Ha, yo'q. Ey, житель, qaraysan, men axlatdan shakar ajratib oldim. Qara. Yo'q, vau, zo'r. Menga anchasini ber. Ha, o'zi bir donada. Sen ham menga zumrad bermay bahona topgan eding-ku. Endi senga ham jazo bu. Qani, ana endi kirib olamiz. Nima kirmayapti? Endi ozgina dam olishim kerak. Mana bu to'rni yig'ishtirish uchun mana bu qilishni ishlatamiz. Bo'lsa nima qo'yib qo'ysak ekan? Topdim, tuproq qazib qo'yamiz. Tuproq qazidik. Bo'lsa yana kirilmayapti, ha bo'ldi. Ana. Ana. Nyam, nyam. Nima bo'ldi? Nima, suvga tushib qoldimmi? Ayol ketib qolibdi. Nima bo'lib qoldi? Hozir bilmadim. Bilmadim. Xo'p. Va chiroqni yonishni kuzatib o'tiramiz. Ay, kuydirib qo'ydi, qo'lim tekkizgandi. Mayli, dam olamiz. Oldingi dam olib bo'lmaydi. Qarang, soat ko'raylikchi. Endi 8 bo'libdi.